Surxondaryo xalqi juda charchadi. Prezidentni ham yaxshi ko'radi, xalqsevar insonlarni ham yaxshi ko'radi. Xalq juda ham qiynalib ketgan. Judayam qiynalib ketgan. Keling, eshiting. Surxondaryoni o'z nazorat ostingizga oling. Chegara hududida joylashgan xalqimiz akangni oldiga jo'natamiz. Mayli, akamni oldiga men ketsam, mayli shu Sattoriyda meni ham qamaydigan bo'lsa, men kalla olib kiraman. Nizashda kirmayman. Shavkat Mirziyoyev, siz bu podshohimizsiz, siz otamizsiz, biz ishongan odamsiz. Sizga qarshi ishlayapti qo'l ostingizdagi amaldorlar. Tushmasak, adashadi, biz ovoz beramiz baribir. Beramiz, prezidentimiz bu muammolarni hal qilishiga ishonamiz. Oltinsoy tumaniga kelishlariga ham ishonamiz va biz bu narsani kutyapmiz. Otabek Sattoriy akamizni ozod qilib berasiz. Qani sabzavotlarimizda mana bunaqa tabiatda ofatlar, bu xalqning norozoligi, beva, yetim, yesirlarni mana bunaqa qaqshab ketayotganligi, ichimizdan titilib ketganmiz. Kimga murojaat qilsak, borsak yo'q. Hech kim eshitmaydi. Bilmayman, prezidentga qarshi shunchalar xalq qo'yyapti. Bu hokimlar prezident bo'lmoqchi hokimlar. Biz sag'irlarni ham ko'radigan, eshitadigan odamlar bo'lsa, Oltinsoyda eshitinglar, kelinglar, ko'ringlar. Xalq charchagan, gapirishdan qo'rqadi. Faqat xalqi norozoligi, ozgina oyligimizni so'rasak, shunday chopib tashlaydi. Yoki rahbarlar ko'ngil xushlik qilishimiz kerak, rahbarlar bilan pul olishimiz uchun, davlatdan mehnat qilib olayotgan pulimiz uchun rahbarlar bilan dachalarga borib dam olishimiz kerak. Shunda biz yaxshi yashaymiz. Bo'lmasam yo'q. Halol bo'lsak ishdan ketamiz, qulamiz. Mana ishdan ketdim. Lekin qani o'sha pullar qayerga ketyapti? Yo'limiz bo'lmasa, bir parkimiz bo'lmasa, bir chiroy, bitta mana o'sha joylar sudni binosini oldida yo'llar qachon bularga milliard pul ajratgan men bilaman. Yurish uchun hamma narsadan xabarim borligi uchun bu yerda prezidentimizdan emas, prezidentimiz qo'l ostidagi amaldorlarning o'yinni ekanligini bilganman-da. Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, blogerlar siz tomon. Blogerlar, har bir bloger prezidentimiz deydi. Har bir blogerni yig'ingda faqat bilmayman, prezidentimiz muhtaram Shavkat Mirziyoyev Miromonovichga ishonamiz, chunki ular qaror, farmoyishlar bilan shug'ullanganmi? Kimda kim YouTube kanallarida 2000 tadan 4000 gacha podpischik, obunachi yig'moqchi bo'lganlar diqqatiga. Xullas, bizlar YouTube kanalimizdan GIF konkursini o'tkazamiz. Ushbu raqamlariga murojaat qilishlaring mumkin, yosh blogerlar. Hech kimga aytmanglar. Assalomu alaykum. Men Oltinsoy tumanida tug'ilganman. Diva Nargiza bo'laman. Bizlar oilada 5 ta farzand, vaqtli otadan qolib ketganmiz. Turar joylarimiz yo'q. Biz davlat ishida bitta men ishlardim oilada. Ukalarim hali kichkinam. Oltinsoy tuman yo'llardan foydalanish untar korxonasida kotiba lavozimida ishlardim. Unchalik katta oylik olmaganman. 800 minglik oylik olganman. 3 oy 4 oylab oylik olmasdik bizlar. Keyin 3 oy 4 oylab oylik olmasligimiz bo'yicha murojaat qilganimdan keyin meni hozir kunda Qurbonov Mardon aka ismli aka pedagog yo'l sohasiga faoliyat yurgizish uchun rahbar bo'lib kelganlar. Yo'llarimizga milliard pul kirib keladi. Na ishchilar oylik oladi, na unga yo'llar yaxshi bo'ladi. Chunki bu Oltinsoy tumani ham shahar tipiga kirgan joyda turibmiz. Yo'llarimizni ham ko'rishlaringiz mumkin. Yo'l sohasida milliard pul yegan odamlar bor. Milliard pullar kirib keladi. Prezidentimiz milliard pul ajratadi bu sohada. Shaxsan bunga o'zim guvohman. Qancha pul kirib keladi, qanday bo'ladi. Surxondaryo viloyati transport prokuraturasiga necha marta murojaat qildik. Qayerga murojaat qilsak, bu murojaatlarimiz yopilib ketyapti. Hech kim o'rganmaydi atrofligicha, hech kim bizni eshitmaydi. Bir nima deydi, Oltinsoy tumanining xalqi bir qurbaqaday vaqillaymiz, vaqillashimizni hech kim eshitmaydi. Adolatsizlik botqoqqa botib ketganmiz. To'ra Bobolov keladilar. Ular eshitmaydilar hech kimni. Sirazi ketadilar. Bilmayman nimaga keladilar, nimaga ketadilar. Xalqni eshitmaydilar hech qachon hamda. Oylik ola olmaymiz. Ijarada yashayman, masalan, turmush o'rtog'im ham sag'ir, o'zim ham sag'ir. Bir adolat bilan kurashganimiz uchun ishdan olib tashlashdi. Ayol kishi bular qayerdan pul topadi, qayerdan yeb ichadi, qayerdan tirikchiligi bor demaydi. Lekin bilmayman, bizni tumanda, biz umuman Surxondaryo bo'yicha gapirmoqchiman. Surxondaryoda shunaqa bir situatsiya ketyaptiki, hozir kunda faqat prezidentga qarshi. Prezidentimiz ayollarni qo'llab-quvvatlang desa, bu yoqda ayollarga bosim. Juda kuchli bosim. Shaxsan o'zim ayolman, boshimdan qancha narsa o'tdi. Farzandimdan ayrildim. Kuchli
ruhiy stressga tushib больницаlarda 10 kun reanimatsiyalarda yotib chiqdim. Shundan keyin ham ishga qaytdim. 2 marta jazolangan. Davlat pulini musodara qilgan pedagog bizni yo'l sohamizda O'zbekiston Respublikasi Avtomobil yo'llar qo'mitasida rahbarlar qaysi faoliyatidan qat'iy nazar 5 yil yo'l sohasida ishlagan bo'lishi shart rahbar odamida, lekin pedagog o'qituvchi odam rahbar. Yo'llarimiz dabdala. Biz oylik ola olmaymiz. Kim bosh ko'tarib chiqsa oylik uchun ishdan ketadi u. Tazyiqlarga uchraydi u. Hokimiyatga borib biron narsani masalan hokimga biz mana shunaqa muammomiz hal bo'lmayapti deb sag'il telefon olsak, buni videosi ham bor, sizga taqdim qilishim mumkin. Telefonlarimizga 3-4 ta erkak ayolligimizga qaramasdan yopish ketishadi. Urqilab, tutqilab ayolmiz. O'zbek millatidan olsangiz mentalitetimizga to'g'ri kelmaydi, musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi. Nikohli ayolman, turmush o'rtog'im bor. Meni tanamga qo'l tekkizishga hokimlikda nima haqqi bor masalanda? Lekin bu narsani hech kim o'rganmaydi. Faqat bilmayman, prezidentimiz muhtaram Shavkat Mirziyoyev Romonovichga ishonamiz, chunki ular qaror, farmoyishlar bilan shug'ullanganmi, xalqqa qanaqa narsalar yetkazib kerak. Agar men ham o'sha davlat ishida ishlamaganimga, balkim oddiy xalq kabi men ham prezident ko'rib turib indamaydi bizga deb o'ylardim. Lekin men prezidentimizning qarorlarini, farmonlarini, farmoyishlar bilan shug'ullanganligim uchun prezidentimiz qanchalar xalqni yaxshi ko'ryapti, qancha mana shu yo'l sohasida qancha pul kirib kelyapti, xalq chiroyli yo'llarga yurishi uchun, hamma narsadan xabarim borligi uchun bu yerda prezidentimizda emas, prezidentimizning qo'l ostidagi amaldorlarning o'yinni ekanligini bilganman-da. Lekin bitta narsa, prezidentimiz to'g'ri hokim bo'lganlar, endi hokimlar prezident bo'lmoqchi. Oddiy xalqqa prezident bo'lish kerak emas. Oddiy xalqqa tinch, totuv, chiroyli hayot kerak. Shaxsan Oltinsoy tumanimizda na park bor, na klub bor, na bolalar aylanadigan joylar bor. Hech balo yo'q. Lekin soliqlarga kelsangiz, xalqqa qonini ichib olishadi. Lekin qani o'sha pullar qayerga ketyapti? Yo'limiz bo'lmasa, bir parkimiz bo'lmasa, bir chiroy, bitta mana o'sha joylar sudni binosini oldini yo'llar. Qachon bularga milliard pul ajratgan, men bilaman. Bu pullar, yo'lga ajratilayotgan pullar na ishchilar oylik oladi, na ko'cha bo'ladi. Ozgina oyligimizni yashashimiz uchun, iqtisod qilishimiz uchun bizga pul kerak. Ozgina oyligimizni so'rasak, shunday chopib tashlaydi. Yoki rahbarlar ko'ngil xushlik qilishimiz kerak, rahbarlar bilan pul olishimiz uchun, davlatdan mehnat qilib olayotgan pulimiz uchun rahbarlar bilan dachalarga borib dam olishimiz kerak. Shunda biz yaxshi yashaymiz. Bo'lmasam yo'q. Halol bo'lsak ishdan ketamiz, quvlamiz. Mana ishdan ketdim. Hokimda xabari bor, hokimda mavuni xabari bor. Chunki biz mahalliy hokimiyat bilan birga ishlaymiz. Yo'llardan foydalanish untar korxonasi. Birontasi singlim qayerdan pul topayapsiz? Qanaqa yashayapsiz? Bitta non mana buncha pul, bitta yog' mana buncha pul demaydi. Biz sag'irlarni ham ko'radigan, eshitadigan odamlar bo'lsa, Oltinsoyda eshitinglar, kenglar, ko'ringlar. Xalq charchagan, gapirishdan qo'rqadi. Faqat xalqning norozoligi qani sabzavotlarimizda, mana bunaqa tabiatda ofatlar bu xalqning norozoligi, beva, yetim, yesirlari mana bunaqa qaqshab ketayotganligi, ichimizdan titilib ketganmiz. Kimga murojaat qilsak, borsak yo'q. Hech kim eshitmaydi. Bilmayman, prezidentga qarshi shunchalar xalq qo'yyapti. Bu hokimlar prezident bo'lmoqchi hokimlar. Shavkat Mirziyoyevning o'rnida o'tirmoqchi. Shavkat Mirziyoyevning o'rni qiziqtirib qolgan bularni. Bular hokimlikda yetgan pullariga to'ymay qoldiki, endi bular prezident bo'lib yemoqchi. Lekin Shavkat Mirziyoyevdek bo'la olmaydi. Chunki Allohning yerdagi soyasi. U inson xalqni sevgani uchun bu vatanga podsho bo'lib kelganlar. Xalq uchun yonib kuygani uchun, yonib kuysa bo'ladi o'shalar ham. Lekin xalqni qiynab, xalqqa prezidentni qarshi qilib unday makr hiyla xotinni qiladigan ishini qilmasdan xalqi o'zini mehrini qozonsin, xalq saylaydi shu odamni. Xalqi mehrini qozongani uchun biz avlodimiz bilan o'sha odamga ovoz berganmiz, bu saylovda ham beramiz. Bizning fikrimizni hech kim buza olmaydi. U partiya bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, biz buza olmaymiz. Biz o'zbek xalqimiz. Biz Timuriylar avlodimiz, Bibi xonimlar, Tumarislar avlodimiz. Biz ikkita odamni yomonlagani bilan yomon deb qolmaymiz. Biz albatta o'sha insonga ovoz beramiz. Mamlakatimiz dunyo yuzini ko'rishga, adolat o'rnatilishiga ishonamiz. Bitta akamiz Otabek Sattoriy haqiqatdan ham Surxondaryoni men endi hozir bunaqa bo'layotganimga sabab meni otamni mana shunaqa tuhmatdan qamab yuborishgan.
qamoqda vafot etganlar Sangorda. Men otamni ko'rgandek bo'ldim. O'shanda otam o'zini himoya qila olmagan Otabek Sattor edi. Biz ko'chada qolib ketganmiz, uysiz, joysiz, itda qiynalganmiz. Yana otamni hayotini, o'zimni hayotimni ko'rdim. Bu mana shunaqa yig'laganlar, onam mana shunaqa bizni ko'tarib bolalikda mana shu zona qatnaganlar. Otabek Sattor haqiqatdan ham Surxondaryoni bor nima global muammosini olib chiqdi. Gaz balon hayotda taroziga berilmaydi. Hayotida tarozi ko'rmagan, mana shu Surxondaryo xalqi aytsin. Hech kim tarozi ko'rmagan. Tarozi haqiqat. Gaz muammosi haqiqat. Shahar tipida yashayapmiz, haqiqat. Sog'liqda lekin shahar tipida beramiz. Lekin shahar sharoiti yo'q bu yerda. Hamma narsaga rozimiz, lekin muomala xushfe'llik bilan bu rahbariyatlar, amaldorlar xushfe'llik bilan xalqqa chiroyli muomala qilib, bizning murojaatlarimizni eshitib, xo'p opa qilamiz desa, biz muammo ko'tarib chiqmaymiz, rozimiz tinchligimizga. Umuman hech kim eshitmaydi. Hokimlarni ko'rmaysiz. Eshigini oldidan borsangiz, gulishadi telefoningizni, ichki ishlarni chaqiradi, "Obor" deydi, "Yop" deydi. Ayollingizga ham qaramaydi. Nechta ichki ishlar olib chiqib bitta yo'lda muammosini kanal ochib qo'yganimga meni doложить qildi hammasi-da. Unaqa qilib boramiz, bunaqa qilib boramiz, akangni oldiga jo'natamiz. Mayli, akamni oldiga men ketsam, mayli shu Sattoriyda meni ham qamaydigan bo'lsa, men kalla olib kiraman. Ni za что kirmayman. Xalq уже charchadik biz. Bizga mayli och qolsak ham rozimiz, kiyim kiymasak ham rozimiz, lekin adolatsizlik mamlakatga rozi emasmiz. Albatta adolat o'rnatish kerak. Shavkat Mirziyoyevga qarshi shunaqa situatsiya ketyapti. Iltimos, Shavkat Mirziyoyev, siz bu podshohimizsiz, siz otamizsiz, biz ishongan odamsiz. Sizga qarshi ishlayapti qo'l ostingizdagi amaldorlar. Shu sizni qo'l ostingizda, sizni ichingizda yuribdi podshoh bo'lmoqchi bo'lgan odam, lekin xalqi sizga qarshi qilsa-yu, biz sizga ovoz bermasak, adashadi. Biz ovoz beramiz baribir. Beramiz, prezidentimiz bu muammolarni hal qilishiga ishonamiz. Oltinsoy tumaniga kelishlariga ham ishonamiz va biz bu narsani kutyapmiz. Otabek Sattoriy akamizni ozod qilib berasiz. Biz juda ham kechangi bundaqa narsadan keyin so'lib qoldik. Juda ham adolat yo'q ekan deb tushkunlikka tushib qoldik. Iltimos bu masalada yordam beringizlar. Surxondaryoga qarating e'tiboringizni. Surxondaryo juda ham kuchli adolatsizlik botqoqqa botib yotibdi. Xalq juda ham qiynalib ketgan. Juda ham qiynalib ketgan. Keling, eshiting. Surxondaryoni o'z nazorat ostingizga oling. Chegara hududida joylashgan xalqimiz, xalqning ichida ketayotgan bu situatsiya yaxshi emas. Xalqni ko'tarmoqchi bular. Xalqni qo'zg'olon qilmoqchi bu amaldorlar. Xalqni ko'tar qilyapti sizga qarshi. Bu narsaga e'tibor qiling. Bizni akamizni va bizni eshitib, o'sha insonni ham ozodlikka chiqarib berasiz degan umiddamiz. Agar Otabek aka Sattoriy chiqsalar, xalq uchun chunki kurashdi. Hech kimdan pul olmagan. Bu narsani biz hammamiz bilamiz. Chunki u odam olib chiqqan narsani aka, ko'chama-ko'cha yuring, gaz balon hech kim ko'rmagan. Hamma joy katta rahbarlar pora so'rab pul olishi haqiqat. Bitta telefon uchun Otabek Sattoriy 6 yil 6 oyga qamoqqa ketsa, nima uchun Oltinsoy tumanida shuncha rahbarlar yo'l pulini yeb ketgan, davlatni o'zi u pulni topgan, prokuraturaga oshirgan, sud bo'lgan. Nima uchun u odamlar yana rahbar bo'lib yuribdi? Nima uchun ular qamalmayapti? Nima uchun ularni qamoqqa borib tiqishmayapti? Nima uchun oddiy bir bloger xalq muammosini prezident uchun olib chiqqani uchun uni qamadi? Qani adolat? Bizga adolatli yechim topib berishsin, iltimos tekshirsin. Qo'yibdan shu jinoyatchini yana rahbar qilib davlat pulini yeyish uchun tekshirsin. Gapimiz noto'g'ri bo'lsa olib borsin, qamasin. Men ham roziman. Qamoqqa borib yotganimiz yaxshi. Bu yerda ham ochimizdan o'ylayapmiz-ku, hatto qamoqda bir kosa ovqatimizni, ikkita buxonkamizni berib turadi. Qiynalib ketdik, e'tibor qaratishlarini so'raymiz. Imini Surxondaryoga. Surxondaryo xalqi juda charchadi. Prezidentni ham yaxshi ko'radi, xalqsevar insonlarni ham yaxshi ko'radi. Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, blogerlar siz tomon. Blogerlar, har bir bloger prezidentimiz deydi. Har bir blogerni yig'ingda sizni mana shuncha 2016 dan 2021-yilgacha 2000 ta qaror, farmon, farmoyish imzoladingiz. Hammasini bloger biladi. Bu meni shaxsiy fikrim. Demokratiya davlatda yashayapmanmi? Konstitutsiyada ko'rsatgan. Vatanni himoya qilishga hammamiz majburmiz. Oddiy fuqaro ham majbur vatanni himoya qilishga. Endi bitta narsani aytib o'tib ketmoqchiman. Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, sizdan biz sag'ir qizlar umringiz ziyoda bo'lishini so'rayapmiz.
Allohim umringizga umr bersinki, mamlakatda adolat o'rnatilmaguncha siz bu dunyoni hech qachon tark etmang. Biz hamisha duodamiz. Yuzlardan oshib yuring. Siz ketgandan keyin farzandlaringizni ham duo qilamiz, kelajagi buyuk bo'lib yursin, nevaralaringiz buyuk bo'lsin, hech qachon qiyinchilik ko'rmasin. Bu bir sag'ir oddiy xalqning niyati sizga nisbatan. Faqat bizga adolatni o'rnating. Yangi O'zbekiston adolat o'rnatilsa biz yangi O'zbekiston bo'lganligini chin qalbdan his qilamiz. Yangi O'zbekiston degani bu mamlakat kuchli, adolatli davlat. Даже Yevropa havas qilsin bu O'zbekistonni mamlaqa adolatligiga. Musofirchilikda yuribdi opalarimiz, akalarimiz. Men ularni ko'rsam bittasi vafot etibdi desa tong otguncha yig'laymiz biz. Nima uchun ular vafot etdi? Nima uchun? Biz mamlakatda iqtisodiy tanqislikni oldini olib rivojlantirsak, bizni o'zbek xalqimiz chekkaga ketmasin. Biz orzuyimiz chet eldan kelib O'zbekistonda havas qilib ishlasin. Uning uchun adolatni o'rnatish kerak deb o'ylayman. Adolat bo'lgandagina faqat mamlakat rivojlanadi. Agar bu yerda qat'iyan mansabdor shaxslar ham qamalib boshlasa, davlat pulini yegan mansabdorlar ham qamalib boshlasa, yangi O'zbekiston eshigini ochganiga men 100% ishonaman. Adolat faqat va yana adolat.